Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning volontyorlar, ya'ni ko'ngillilar haqida bildirgan fikri keskin munosabatlarga sabab bo'ldi. Lekin men birronta volontyorni uyda yotgan qariyani oyog'iga to'g'ri tutib, sovunlab yub qo'yganini ko'rmadim. Mass media fond rahbari Komil Allamjonov Ortiqxo'jayevga boshqa mikrofon bermaslikni taklif qildi. Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmatining Ortiqxo'jayev va yoshlar uchrashuvidan tayyorlagan video lavhasidagi ko'ngillilar haqidagi gaplari norozilik keltirib chiqardi. Unda poytaxt hokimi volontyorlar faoliyatini ko'rib chiqish kerakligini aytib, jumladan shunday degan: "Tovar, pul olish, payimdan pul o'tkazib berish, kimdir nimasiga olib berishda juda ham haddan tashqari ko'payib ketyapti volontyorlar. Men bitta narsani to'g'ri tushuninglar-da, sag'ir shubhaga boryapman-da oxirgi paytda. Bu volontyorlik kasbmi? Yo haqiqatan yordam berishmi? Yo bundan daromad olishmi? Shuni farqiga yeta olib bora olmayman. Tushuntira oldimmi? O'zi volontyor tushunchasi nima degani? Ko'ngilli ishchi yordam. Ko'ngilli ishchi degani. Lekin men birronta volontyorni uyda yotgan qariyani oyog'iga to'g'ri tutib, sovunlab yub qo'yganini ko'rmadim. Chochini tarab qo'yi, chochini yub qo'yi deyish mumkin. Yashil uyda yotgan ayollar bor, ayol qizlarga. Hech shuni ko'rganim yo'q-da. Hammasi sumka-sumka narsa olib borib tashlash bilan ovora. Buni bir ko'rib chiqishingiz kerak. Ma'lum bo'lishicha, yoshlar festivali oyligi doirasida bo'lib o'tgan uchrashuv 16 noyabr kuni o'tkazilgan. Hokimning gaplari 18 noyabr kuni ommaning e'tiboriga tushdi. Fikr bildiruvchilar hokimiyat zimmasida vazifasini bajara olmay aholining ma'lum qatlami qiynalib qolgan pandemiya davrida volontyorlar jamoasi xalqning joniga oro kirganini yozdi. Pokiza insonlar loyihasini yurituvchi ko'ngilli Aqida xonim Ortiqxo'jayevning ayrim gaplarida jon borligini aytdi. To'g'ri, sizning gapingizda ham jon bor. Ko'pchilik paymini bahona qilib, boshqa narsa bahona qilib pul ishlash niyati bo'ladi ko'pchilikda. Ko'pchilik emas, lekin bor shunaqa holatda, buni yo'q deya olmaymiz. Lekin nimagadir ko'pchilikni shu grabliga olib kirib ketib qo'ygansiz-da volontyor deganda. Facebookdagi sahifasida video murojaat qoldirgan Aqida xonim har qanday tekshiruvlarga tayyor ekanligini bildirgan. Xo'p, sizningcha endi aytibsiz, birontang borib, uyiga borib sochin tarasizlarmi, boshqa qilasizlarmi? Uzr-ku, uyiga borib sochin taradingiz, xo'p. Uyda hech narsa yo'q, qanday rezonant etadi? Birinchidan, ikkinchidan. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Ko'chadan kelgan odamga bula sochin taratib qo'ydimmi? Yo, oyog'ini yudirtirib qo'ydim. O'zingiz bir o'ylang shu narsani. Nafaqat siz, boshqa rahbarlar ham, hammasi deya olmayman. Chunki sizga o'xshab hamma volontyorlarda ba'zi degan gap bo'lganda qo'shimchalik odam jahl chiqmasdi. Sizga o'xshab hammani bitta grabliga olib borish niyatim yo'q. Lekin ko'pchilik rahbarlar agarki haqiqiy xalq ahvolini ko'rganda hozir volontyorlarni qilib o'tirmasdinglar. Qaytanga boshqa davlatlarda volontyorlarni qo'llab-quvvatlashadi davlat tomonidan. Ortiqxo'jayev gaplariga keskin munosabat bildirgan shaxslar orasida prezidentning sobiq matbuot kotibi, Mass media fondi rahbari Komil Allamjonov ham bor. Tegilmagan shu volontyorlar qolgandi. Bu yoshlarga motivatsiya emas, qo'liga bir uradigan tadbir bo'libdi. Vaholanki pandemiya davrida barcha yoshlar birlashdi. Toshkent shahrini hokimiyat eplolmay qolganida aynan shu volontyorlar hayotini xavf ostiga qo'yib, odamlar dardiga malham bo'ldi. O'sha paytda yordamga muhtoj bo'lib uyda yotgan ayrim qariyalarga oyog'ini tog'oraga suv solib, sovun bilan yuvish emas, balki sumkada tashilgan yeguliklar kerak edi. Endi ularni o'rganish kerakmish. Ular daromad olyaptimi yoki ko'ngilli yordamchilarmi? Shuni o'rganish kerakmish. O'rganish emas, rahmat deyish kerak. O'rganish kerak bo'lsa, Toshkentda masala ko'p degan Komil Allamjonov. Mass media fondi rahbari Toshkent shahar hokimiga qarata pichoqni oldin o'zingga ur, og'rimasa birovga degan va bir nechta xitoblarni hashtag bilan yozgan. Hashtaglarning orasida Ortiqxo'jayev tomonidan aytilib mashhurlashib ketgan jumla ham bor. Bo'ldi-da endi, shahar bedarvoza emas. Любая бизнес хороша. Mikrofon berilmasin shu odamga deb yozdi Komil Allamjonov. Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati bu e'tirozlarga javob bermadi, ammo hokimning volontyorlar haqidagi gaplarini to'liq qirqmasdan joylashtirdi. Unda hokim davlat tomonidan volontyorlar uyushmasi tuzish haqidagi taklif savolga ko'ngillilarga nima uchun shubha bilan qarayotganini shunday tushuntirib boshlagan. Men oxirgi paytda biroz shubhalanyapman, to'g'risi. To'g'ri aytgan bo'lsa, xudo kechirsin. Volontyorski nimadan shubhalanishni boshladi? Nimaga?
bizi devlet tashkilotlarida, tadbirlarda, hokimiyat tadbirlarida to'g'risi volontyor yetkaza olmayapmiz. Tushuntira oldimmi? Lekin tovar, pul olish, payimingdan pul o'tkazib berish, kimdir nimasiga olib berishda juda ham haddan tashqari ko'payib ketyapti volontyorlar. Men bitta narsani to'g'ri tushuninglar-da, sal shubhaga boryapman-da oxirgi paytda. Bu volontyorlik kasbmi? Yo'q, haqiqatan yordam berishmi? Yo'q, bundan daromad olishmi? Shuni farqiga yeta olib boraman. Tushuntira oldimmi? Misol uchun bizni Covid sentrda volontyorlar ishladi, volontyormiz deb keldi. Lekin 8 milliondan pul oldi. Oylik oldi. Tushuntira oldimmi? Men shunga, men Xudo baraka topsin, rahmat ishlaganlarga, men e'tirozim yo'q, boshqa o'sha vaqtda ishlaydigan ham yo'q edi. Volontyor bo'lsa nimaga haq so'rayapsiz? O'zi volontyor tushunchasi nima degani? 10-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi 300 nafar ko'ngilliga prezident tomonidan ta'sis etilgan Mehr saxovat ko'krak nishoni topshirdi. O'zbekistonda yuzlab ko'ngillilar o'ziga to'q odamlardan xayriya uchun pul olib, muhtojlarga oziq-ovqat yetkazib berishdan tortib, ularni uy va ish bilan ta'minlashgacha o'z hissalarini qo'shayotgani aytiladi.